Qadrdon akaxonimiz oldiga kelganmiz. Ikkita qo'ylari bor ekan. Shu qo'ylarini Qurbon hayitiga sotamiz deyaptilar. Kecha o'lchab ko'rishibdi. Bittasi 87 kilo, bittasi 98 kilomi, 89 kilo chiqibdi. Necha oylik bular? Bular katta 1 yashar bo'lsa kerak, ya 2 yashar. Necha kilo chiqdi dedingiz? 87 kilo. 87 kilo. Bunisi. Ha. Bunisi-chi? Bunisi 98 kilo. 98 kilo. Tiniq ekan, ha, o'zi ham yiltillab. Xo'p, bu qo'ylar sotilar ekan. Kimda kim haligi bozorga vaqti bo'lmasa, misol aylanib yurmay, bitta telefon bilan hal bo'lsin desalaring, pastga nomerni qoldirib qo'yamiz, telefonlashib, savdolashsalaring. Qo'y Marg'ilonda. Lazzatli yo'lda turibdi. Shahar ichi yaqin, telefon qilsalaring, olib ketish ham oson bo'ladi. Rahmat hammaga.